markaziy saylov komissiyasi vitse premyer ministr duyshanbek zilaliyev ishini bosh prokuraturaga jo'natmaydi bunday qaror 24 to'rtinchi sentyabrda markaziy saylov komissiyasi a'zolarining ko'pchilik ovozi bilan qabul qilindi markaziy saylov komissiyasining ko'pchilik a'zolari u saylov shtabi rahbarligidan olinib ogohlantirish berilgani qonun buzish bo'yicha javobgarlikka tortilishi ekanligini ta'kidlab qayta javobgarlikka tortilishni to'g'ri deb topmadi vitse premyer duyshanbek zilaliyev 19 to'qqizinchi sentyabrda botken oblastining faoli bilan uchrashib hukumat nomzodini qo'llashini bildirgan hukumat rahbari sapar isoqov unga ogohlantirish berib saylov bo'yicha respublika shtabiga rahbarlik qilishdan chetlatilgan biroq ogohlantirish yetarli emas deb hisoblangan fuqaroviy faol adil turdiqulov va prezidentlikka nomzod umrbek babanovning vakillari zilaliyevning uchrashuvda so'zlagan gapini tahlil qilib rasmiy ogohlantirish berish iltimosi bilan markaziy saylov komissiyasiga ariza yozishgan shu kuni markaziy saylov komissiyasi qirg'iziston musulmonlarining olimlar kengashi a'zosi chubak xoji jalilovning nomzod so'ronbay jeenbekov foydasiga tashviqot olib borgani bo'yicha arizani ko'rib chiqdi yig'inda chubak xoji so'ronbay jeenbekovning jalolobodda saylovchilar bilan uchrashuvga mehmon qatori borgani uni tadbir tashkilotchisi prezidentlikka nomzod qamchibek tashiev chaqirgani aytildi shu sababli ishchi guruh olimlar kengashi a'zosi bo'lgan prezidentlikka nomzod foydasiga targ'ibot qilgani uchun chubak xojiga ikki ming so'm jarima solishni ham iltimos qilishgan tortishuvlardan so'ng chubax hojining tashviqoti uchun qamchibek tashiyevga ogohlantirish berildi shuning uchun markaziy saylov komissiyasi o'zining qarori bilan din ishlari bo'yicha davlat komissiyasiga barcha diniy konfessiyalardan targ'ibot ishlariga qatnashmaslikni talab qilgan murojaat yuboradigan bo'ldi bugun bishkekning lenin rayon sudi yog'orqi kengash deputati aida salyanovaning so'nggi so'zini tinglaydi yigirma ikkinchi sentyabrdagi oxirgi sud majlisida aida salyanovaning jamoatchilik oqilovchilari so'nggi so'z aytishgan sudya quvonichbek qasimbekov jamoat oqilovchilari ishni cho'zishga harakat qilishmoqchi deb ayblagani uchun oqlovchi rabiga sidiqova sudyaga ishonchsizlik bildirgan davlat ayblovchisi bunga qarshi bo'lgan sud esa ishonchsizlikni inkor qildi sobiq bosh prokuror hozirda yog'orqi kengash raisi aida salyanova yustitsiya ministr vazifasini bajarayotganda sobiq prezidentning o'g'li maksim bakiyevning hamkori aleksey yeliseyevning advokatlik litsenziyasini noqonuniy uzaytirgan deb ayblanmoqda prokuratura salyanovani sakkiz yilga ozodlikdan mahrum qilishni so'ragan birinchi may rayon sudida jog'orqi kengash deputati almanbek shiqmamatovning sudi davom etadi unda davlat ayblovchilarining guvohlari ko'rsatma berishadi bir oylik tanaffusdan keyin o'n to'qqizinchi sentyabrga belgilangan sud jarayoni ayblovchi tomonning guvohlari kelmay qolgani sababli yigirma beshinchi sentyabrga jildirilgan bosh prokuratura milliy xavfsizlik davlat qo'mitasidan olingan materiallar asosida almanbek shiqmamatovga va hisob palatasining sobiq auditori jusup imonaliyev bilan qirg'izistonda yashagan nemis fuqarosi ali bu yil 14 fevralda korrupsiya bo'yicha ish qo'zg'agan shihmomatovga esa 2011 ming yili hisob palatasining auditori bo'lgan vaqtda muassasadagi bir qancha mas'ul xodimlar bilan til biriktirib xizmat avtomashinasini sotib olish uchun qalbaki tender o'tkazishda qatnashib lavozimini suiiste'mol qilgan degan ayb qo'yilgan o'sh va batken oblastlarida elektr tarmoqlarini ta'mirlash ishlari yakunlanib qoldi bu ishning to'qson foizi bajarildi deganini bildiradi ikki oblastda umumiy sakson olti yuqori kuchlanishdagi yordamchi transformatorlar bo'lsa ularning o'n biri ta'mirdan chiqarildi simlar almashtirilib yakunlanish arafasida bu yil elektr yorug'i berishda muammolar yuzaga kelmaydimi muhbirimiz javob izlagan o'sh shahrining anar kichik rayonida yer osti orqali simlar tortilmoqda ikkinchi yo'nalish qatori o'tkazilayotgan kabellar 684 yuz transformatorga ulanadi bungacha bir tomonlama bo'lganligi bois transformatorga kuch kelib avariya holatidagi uzilishlar sodir bo'lgan endi bittasida elektr energiyasi uzilib qolsa ikkinchisidan elektr toki berish davom etaveradi Shunday bir жактан питания алып turgan, ikkinchi жактан питание алганга мүмкүнчүлүгү жок подстанциялар бар мисал үчүн араманский районунан аltыmish төртүнчү подстанциябыз бар бул дагы бир жактан ал буга дагы к planlарыбiz бар буга дагы экинcчи линиясын тартуугa mazkur podstansiya bo'lsa o'sh oblastini to'liq elektr bilan ta'minlaydi quvvatliligini oshirish uchun eski uskunalarni to'liq almashtirishmoqda ittifoq davridagi o'rnatilganlarning o'rniga so'nggi rusumdagilarini o'rnatilib elektr tokini berish imkoniyati ortadi shu bilan birga elektr energiyasini tejab avariya holatidagi o'chirishlarning oldi olinadi азыр ош төрттө эмени аткарып атабыз замена высоковольтный масленый выключатель советского производства на качественный надежный анан экономичный вакуумный выключатель производства казахстан ayni damda ish jarayoni o'sh va botken oblastlarida bir me'yorda bormoqda joriy yilda sakson olti podstansiyadan rejalangan o'n ikkitasi ta'mirdan o'tdi shu bilan birga ta'mirga muhtoj elektr simlari traнsformatorlar ham yangilanmoqda Ұмым мейләштіріп айткенде құш 90%-ге біткен. 95%-ға ә, патстан саларуз, 35 кВт патстан саларуыз, ремонту бүттті. Ә, Ауачуалғылар бойынша айта кетсім, 35 кВт ауачуалғыларуыз, 74 км капиталдық ремонтын өтті, жана 89%-ы ә, текуші ремонттон, Қатардаға ремонттон өтті. ta'kidlab o'tsak joriy yilning 8 oy natijalariga ko'ra o'tgan yilga nisbatan o'n ikki avariya holatidagi uzilishlar kamaygan aniqrog'i o'tgan yili 688 avariya holatidagi o'chirishlar sodir bo'lgan bo'lsa bu yil bu ko'rsatkich 512 yuz qisqargan o'sh elektrodan qo'shimcha qilishganidek, 2017-2018 yillari rejali o'chirishlar bo'lmaydi umida mirzabayeva asel busurmanqulqizi argen qalibekuli intimoq shoshilinch xabar yigirma oltinchi sentyabr kuni tunda sovuq bo'lishi kutilmoqda favqulodda holatlar ministrligi matbuot xizmati bildirishicha seshanba kuni kechasi chuy talas issiqko'l oblastlarining dehqonchilik hududlarida va jalolobod o'sh va batken oblastlarining tog' oldi hududlarining ayrim joylarida kechasi bir minus uch daraja sovuq bo'lib norin oblastining dehqonchilik hududlarida minus uch minus besh daraja sovuq bo'lishi kutilmoqda bunday ob havo yig'ib olinmagan hosillar uchun xavfli bo'ladi inson o'limiga olib kelmaslik va moddiy zararni kamaytirish maqsadida favqulodda holatlar ministrligining telefonogrammasi chiqarilib tegishli fuqaroviy himoya xizmatlariga oblastlardagi hukumat vakillariga yetkazilgan va uyali operatorlar orqali aholiga sms bildiruvlar jo'natildi qirg'izistonlik raimqul beknazar o'g'li turkmanistonning ashxobod shahrida o'tayotgan 5 osiyo o'yinlarida sambo bo'yicha musobaqada g'olib bo'ldi musobaqaning rasmiy saytidagi ma'lumotga ko'ra Bek beknazar o'g'li sambodan 74 to'rt kilogramgacha bo'lgan og'irlikda kuch sinashib uch raqibini mag'lub qildi dastlab indoneziyalik raqibini yarim finalda turkmanistonlik sportchini yengib oldi finalda qozog'istonlik asilbek Ismailov bilan kurashib ustuvorlik bilan g'alabani qo'lga kiritib qirg'iziston hisobiga 7 oltin medalni olib keldi bugun qirg'iziston sportchilar erkin kurash kikboksing sambo shaxmat va bilyardning piramida turidan musobaqaga chiqishadi hozirda qirg'iziston hisobida yetti oltin o'n besh kumush va yigirma olti bronza medallari bor umumiy qirq sakkiz sovrin bilan medal olgan o'lkalar qatorida qirg'iziston o'n birinchi o'rinda bormoqda